Dada, Xorazmlik qizga uylansam nima qilibdi? Bo'ldi, uylanaman, tamom. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometrligini bilasanmi? Umring yo'lda o'tib ketadi qatnab. Yo'lda ahamiyati yo'q, uylanaman, tamom. Shopir aka, Toshkentgacha necha soat qoldi? 6 soat qoldi, 6 soat. Shodiyor aka, tog'am to'yimizda ichib zaharlanib bansiga tushib qopti. Zaharlanadi, hamma kichkina stakanda ichsa, tog'ang kosada ichayotdi. Bormasak bo'lmaydi. Toshkentdan Xorazmgacha hayotda bormayman. Dadam aytsa ham bormayman. Ha, yaxshimisiz? Dadam mazasi bo'lmayapti? Kuyovingiz bormayman deyapti. Kim aytdi bormayman deb? Men tayyor. O'z dadangga nima qilibdi? Burunlar bitib qopti. Agar farzandli bo'lsak, farzandimiz doktor bo'ladi. Nimaga? Chunki uydagilarida bir sog' odam yo'q-ki, hammasi kasal. Kasal degansa esimga tushib ketdi. Oyim mazalar yo'q edi. Ko'rgan bo'lib kelamiz. Bekor aytdimmi deyman-da. Ha, sal narsaga yugurib borarding. Kelmadimi birortasi ko'rgani? Keladi. Men borganman-ku, ular ham keladi. Ana kelayotgan bo'lsa kerak. Oyijon. Kuyov mazangiz yo'q ekan, yo'l uzoq deb bora olmadik. Borganimiz bilan nima o'zgarardi?